O otamakonim, onajon ulkam. O'zbekiston jonim tushay soyanga. Senday mehribon yo'q, seningdek ko'rkam. Rimni alishmasman bedabayanga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyab boshni tik tut deb tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarni eng faranglarin, yo xudbinman, yo bir sodda kasman man. Parijni eng go'zal restoranlarin bitta tandiringa alishmasman man. Na gapga ko'nayin, na til bilayin, ko'zdan uyqu qochdi dildan halovat. 3 kunda sog'insam nima qilayin? Chala qolar bo'ldi hamma sayohat. Bildimki baridan ulug'ing o'zing, bildimki yaqini shu tuproq menga. Bahorda baxmalda tug'ilgan qo'zing arab oxusidan azizroq menga. Sen bilan o'tgan kun bayramdir bazim, sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi. O otamakonim, onajon ulkam. Islom yulduzi kanali, dunyoga mukammal nigoh.